Ha. Anavi mo'g'ulku Mardan. Ha, men sovrin deb kelyapman. Qayerda bu yigit? Ey. Qayerda? Qayerda? Ey, yigitlar! Ashton polvonni kanalida. Yo'q polvonniki. Qayerda bu polvonlar? Halol shu yigitniki. Men Xudodan qo'rqaman qani. Shuncha yigit halol deyapti, halol shu yigitniki. Sulton buvasini hisobida aka 500 ming bir otni Qayrasonlidan Mardon polvonni Muhi polvon ot otasini super zamoni bilan bir qarsa bo'lsa shu yigitga bering. Sekin bering, ma sekin. Bitta 500 ming ayirdi Muhi polvon. To'g'ri. Qachon uzoqlashsa og'ir sog'liqda. Mana shu ketdimi? Ya, yerga tushgan endi.